Dubaylarda qad rostlabdi koshonalar. Kimdir yetib, kimdir unga yetolmaydi. O'sha mashhur Dubaydagi koshonalar otam qurgan uydek aziz bo'lolmaydi. Bu so'zlarim ma'nosini kimdir bilmas. O'z o'zicha hamma buni tahlil qilar, ammo buning ma'nosini sizdan ham ko'p otam sochin oqartirgan yillar bilar. Dadamni soyasida, dadamni soyasida yuribman davron surib. Dadamni Dubaylarda qad rostlabdi koshonalar. Kimdir yetib, kimdir unga yetolmaydi. O'sha mashhur Dubaydagi koshonalar otam qurgan uydek aziz bo'lolmaydi. Bu so'zlarim ma'nosini kimdir bilmas. O'z o'zicha hamma buni tahlil qilar, ammo buning ma'nosini sizdan ham ko'p otam sochin oqartirgan yillar bilar. Dadamni soyasida, dadamni soyasida yuribman davron surib. Dadamni Dubaylarda qad rostlabdi koshonalar. Kimdir yetib, kimdir unga yetolmaydi. O'sha mashhur Dubaydagi koshonalar otam qurgan uydek aziz bo'lolmaydi. Bu so'zlarim ma'nosini kimdir bilmas. O'z o'zicha hamma buni tahlil qilar, ammo buning ma'nosini sizdan ham ko'p otam sochin oqartirgan yillar bilar. Dadamni soyasida, dadamni soyasida yuribman davron surib. Dadamni.